bugun dunyo nigohi yana o'zbekistonga aniqrog'i ko'hna va boqiy samarqandga qaratilgan 2022 yilning eng yirik voqeasi bo'lishi kutilayotgan shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining navbatdagi sammitiga dunyo tamaddunining beshigi bo'lib kelgan azim samarqand mezbonlik qiladi davlat rahbarlari 2019 yildan buyon birinchi marta yuzma yuz muloqot qilib a'zo davlatlar mintaqasida savdo iqtisodiy transport logistika turizm va madaniy aloqalarni yanada rivojlantirish muhim masalalarni muhokama qilishi belgilangan 15 dan ortiq davlat rahbarlarining ushbu sammitda qatnashishi orqali dunyodagi turistik salohiyat ushbu davlatlar o'rtasidagi savdo sotiq masalalari iqtisodiy boshqa hamkorlik aloqalarini rivojlantirishga hissa qo'shadigan masalalarni ko'rib chiqilishi kutilmoqda samarqand shahrini tanlanishi bejizga emas bu biz samarqand shahri fuqarolariga ulkan faxr bilan birgalikda katta mas'uliyatni ham yuklaydi chunki shahrimizda bo'layotgan hozir bunyodkorlik ishlari shu paytgacha sammitga tayyorgarlik ishlari aeroportimizni tubdan yangilanishi hamda olib borilayotgan obodonchilik ishlari hamma shahar fuqarolarini ko'zini quvontiradi va shu bilan birgalikda umid qilamizki keladigan mehmonlar ham o'ziga xos ajoyib taassurotlar bilan qaytadi degan umiddamiz ushbu sammit doirasida ikki ming yigirma birinchi yilda eron davlatining birinchi marta shu yilgi bo'ladigan sammitdagi ishtiroki bu ham sammitning o'ziga xos nufuzli davlatlar ishtirokidagi rahbarlarning muloqoti hamda yuqorida aytib o'tganimdek iqtisodiy siyosiy ijtimoiy hamda turistik masalalarda o'ziga xos juda katta bir o'zgarishlar hamda hamkorliklar bo'yicha hujjatlar imzolanishi kutilishi bejizga emas sababli bizning istitutimiz ham samarqand davlat chet tillari instituti ushbu tadbirlarda qatnashib yurgan o'ziga xos tajribaga ega 500 ga yaqin ko'ngilli tarjimonlarni tayyorlab mutaxassislar orqali o'quv kurslar tashkil etilib ushbu tarjimonlarni o'tkazilish jarayonida sammitni mas'uliyat bilan qatnashishiga alohida tayyorgarlik ko'rildi va umid qilamizki ushbu sammit nafaqat shahrimizni balki o'zbekistonni dunyoga yana ham o'zini nufuzini ko'rsatishda o'ziga xos ajoyib bir taassurot qoldiradi degan umiddamiz shanxay hamkorlik tashkiloti sammitining dunyodagi hozirgi paytda bo'layotgan o'zgarishlar hozirgi paytdagi tahlikali davrda yevroosiyo mintaqasida o'ziga xos o'rni judayam kuchayib bormoqda bu narsa kelajakda ushbu sammit doirasida tashkilotning nufuzini yana ham oshirishini shu bilan birgalikda aynan o'zbekistonni sammitni o'tkazilishi belgilanganligi hozirgi paytda davlatimiz rahbarligi boshchiligida olib borilayotgan siyosatni olib borilayotgan islohotlarni alohida e'tiborga molik ekanligini ta'kidlaydi shu bilan birgalikda ushbu sammitdan kutilayotgan natijalar albatta shanxay hamkorlik tashkilotining ishtirok etadigan davlatlarda o'rtasidagi imzolanadigan hujjatlar o'ziga xos o'rin kasb etib kelajakda samarqand sammitining qanchalik obro'li va nufuzli sammit bo'lib o'tganligini o'ziga xos alohida o'rin egallaydi degan umiddamiz shanxay hamkorlik tashkilotining samarqand sammiti kelajakda mintaqamizdagi o'ziga xos davlatlar ishtirokida bo'layotgan o'zgarishlar hamda hujjatlar o'zining yangi sahifasini ochadi hamda o'zbekistonni dunyoga tanilishda o'zini katta hissasini qo'shadi degan umiddamiz xabaringiz borki shanxay hamkorlik tashkilotining dushanbe shahridagi sammitida o'zbekistonni ushbu nufuzli tashkilotga ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikkinchi yillar mobaynida raislik qilishi to'g'risidagi qaror qabul qilinib unda davlatimiz rahbari mamlakatimizning tashkilotdagi raisligi doirasida amalga oshiriladigan ustuvor vazifalarni bayon qilgan edi o'tgan vaqt mobaynida o'zbekiston raisligi davrida mazkur vazifalarni amalga oshirish yuzasidan saksondan ortiq tadbirlar o'tkazildi shanxay hamkorlik tashkiloti a'zo davlatlar rahbarlari kengashi majlisida tasdiqlash uchun esa o'ttizdan ziyod hujjatlar tayyorlandi samarqandda o'z ishini boshlagan shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar milliy koordinatorlari kengashining navbatdagi yig'ilishida mazkur hujjatlarning eng ustuvor jihatlariga e'tibor qaratildi milliy koordinatorlarni yig'ilishi o'n ikkinchi yig'ilish hisoblanadi yil davomida deyarli har oyda bizlar yig'ilish o'tkazganmiz aytib o'tishim kerak shu o'ttizdan ortiq hujjatlar bu birinchi marta bo'ladi sammitda albatta bu o'zbekiston raisligining amalga oshirgan ishlar va barcha shhga a'zo davlatlarning qo'llab quvvatlagandan keyin shu natijaga erishdik o'zbekiston raisligining ustuvor yo'nalishlarini belgilangan misol uchun mintaqaviy savdoni rivojlantirish uchun dastur qabul qilinadi u dasturni qabul qilish hurmatli prezidentimiz dushanba sammitida tashabbus ilgari surdilar va yil davomida biz shu dastur ustidan ish olib borganmiz dastur samarqand sammitida qabul qilinadi turizmni rivojlantirish bo'yicha biza bitimga qo'l qo'yamiz samarqand sammitida bu hujjat o'zbekiston tomonidan ishlab chiqilgan anjuman davomida ta'kidlangandek shanxay hamkorlik tashkilotining samarqand sammiti doirasida savdo iqtisodiy transport logistika energetika oziq ovqat xavfsizligi gumanitar aloqalar turizm sohalari bo'yicha qabul qilinishi kutilayotgan muhim va strategik hujjatlar mintaqa taraqqiyotida muhim rol o'ynaydi va unda o'zbekiston tomoni ilgari surgan muhim tashabbuslar tashkilot faoliyatining keyingi bosqichida o'ziga xos yangi sahifani ochishga xizmat qiladi because we are very, very hindiston o'zini shanxay hamkorlik tashkilotini ajralmas qismi deb biladi tashkilot va uning doirasidagi tadbirlar qabul qilinayotgan muhim hujjatlar doim bizning diqqat markazimizda turadi o'zbekistonning muvaffaqiyatli raisligi davrida juda ko'p muhim hujjat loyihalari tashabbuslar ilgari surildi ularni ko'rib chiqishni yakunlash arafasidamiz o'ylaymanki kelishuvlarga erishamiz milliy koordinatorlarning bugungi yig'ilishida esa samarqand deklaratsiyasini muhokama qildik shuningdek muloqotlarimiz davomida tashkilotga yangi a'zolarni qabul qilish to'g'risidagi masalalarni ham ko'rib chiqdik eng muhimi bugun ko'rib chiqqan savdo iqtisodiy ijtimoiy madaniy aloqalar raqamli texnologiyalar yashil iqtisodiyotni rivojlantirish kabi global masalalar tashkilotga a'zo davlatlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni yanada mustahkamlab mintaqa rivojiga hissa qo'shishiga ishonamiz проведена бологромная работа содержательноя части и по что касается организационновопросов shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar milliy koordinatorlari kengashi yig'ilishi bir yildan buyon muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda o'zbekiston raisligi davrida tashkilotga a'zo davlatlar manfaatlariga to'la mos keladigan o'ttizga yaqin muhim va strategik hujjatlarni qabul qilinishi quvonarli albatta bugungi yig'ilishda ham ushbu hujjatlarning yakuniy bosqichini atroflicha ko'rib chiqdik samarqand deklaratsiyasini qabul qilinishi ham tashkilot hayotida o'ziga xos o'ringa ega bo'lib qoladi o'zbekistonda o'tadigan sammitga qizg'in hozirlik ko'rilayotganidan xabarimiz bor o'ylaymizki anjuman yuqori saviyada o'tadi Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar milliy koordinatorlari kengashining yig'ilishida shuningdek sammit doirasidagi boshqa qator muhim hujjatlar va masalalar atroflicha ko'rib chiqildi muxtasal aytganda Kent yana bir nufuzli anjumanga peshvoz chiqmoqda yilning muhim siyosiy anjumani bo'lishi kutilayotgan Shanghay hamkorlik tashkilotining samarqand sammiti va unda qabul qilinadigan strategik hujjatlar tashkilotning keyingi taraqqiyoti bosqichida yangi qadamlardan biri bo'lib qoladi